Mashinalar заказ qilganmiz, uni ham jo'natamiz. Bundan tashqari bitta Laboni test drive qilib, yuk yuklab, hamma savollarga: ruli g'ichirlaydimi, yana дворник i ishlaydimi, mana suv sepishi, mana suv qanaqa sepadi, mana borib kelishi. Bort размер lari 1,60ga 1,10 hisoblanadi. Mototsiklimizning narxi 20. Грунтовка yo'llarda qanaqa harakatlanadi, mana 10 xalta bosing, 10 xalta. 10 bo'ldimi? Yo'q, bir aylanib kelamiz, bir aylanib kelib yana ustiga груз bosamiz. Yanayapki bo'ng bo'ladi. Ekrandan rasmga tushirib shu turishini. Davron, yuklashver. Hop. Ana 20. 20 kiloga ko'rishingiz mumkin, resorimiz полный javob beradi 20 qopqa 1 tonna. O'tib ketsa endi nima bo'lar ekan? Oh. Oh. Mana подъем ga ham bemalol, tormozlarni ham bemalol, 1 tonna tormozni ham bemalol ushlaydi, chunki 4. Og'alar, qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qildik. Xato kamchiliklar o'tgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Like, komment bosishni unutmang. Assalomu alaykum, og'alar. Boshlagan kuningiz xayrli, barakali bo'lsin. Alloh taolom ishlaringizga baraka bersin. Kommentariyada yozilgan javoblarga, savollarga javob beramiz hamda xudo xohlasa bugungi savdolarimiz haqida aytib o'tamiz. Xudo xohlasa bitta Labomiz мокрый mi? Oq rangdagi bitta Labomiz Buxoro viloyatiga onlayn savdo bo'ldi. Hozir mashinalar заказ qilganmiz, uni ham jo'natamiz. Bundan tashqari bitta Laboni test drive qilib, yuk yuklab, hamma savollarga: ruli g'ichirlaydimi, yana дворник i ishlaydimi, yana bir qator kommentariyalarga javob berishga harakat qilamiz. Marhamat, videolarimizni boshladik. Labomiz haqida aytib o'tsak, led faralar bilan jihozlangan bo'ladi. Mana, marhamat, ko'rishingiz mumkin, led faralar, qo'shimcha поворотник lar bor, Damas боковой lar qo'yilgan, ayna suv sepkichlari bor. Hozir так, hozir ishlatib ko'rsatamiz. Xudo xohlasa дворник ning ishlashini tushuning, дворник ning mana suv sepishi, mana suv qanaqa sepadi, mana borib kelishi suvni mana ustundan tushiraylik, Husniddin, ustundan mana suvni sepgan, mana suvni sepib, ustidan sepib, keyin harakatlanadi. Qo'ldan kelgancha mukammallashtirishga harakat qilganmiz. Salon qismiga keladigan bo'lsak, salonda BYD сиденька lar qo'yilgan, rullar o'zgartirilgan, avtomat коробка, bundan tashqari ventilyatsiya, bunda mana suvlarni sepadi, suvni soladigan idishlargacha bu yoqlarga chiqarib mukammallashtirganmiz. Chunki O'zbekiston sharoitida dehqon xo'jaligida foydalangandan keyin boshqacha qulaylik yaratish maqsadida bularni qilganmiz. Bundan tashqari lyuklar bor, bort размер lari 1,60ga 1,10 hisoblanadi. Mototsiklimizning narxi 25 million so'm, Labochamizni narxi 25 million so'm. Buni ichiga nimalar kiradi? Buning ichine bepul доставка, O'zbekiston bo'ylab bepul доставка miz bor, kafolatlari bor. Bundan tashqari servis xizmatlari ham kiradi. Og'alar, to'g'ri, mahsulotingiz qimmat deyishingiz mumkin, lekin shunga yarasha sizga mahsulot beramiz, shunga yarasha sizga xizmat ko'rsatamiz. Keyinida ham дальнейшем xizmatlari bor. Agar u xizmatlar kerak emas desangiz, bemalol savdolashib, narxini kelishsak bo'ladi. Demak, ketdik, test drive'ni boshlaymiz. Xudo xohlasa qo'shni здания mizda keng o'tir. Qo'shni здания mizda bizni nimalarimiz bor. Так. Ручник tushirilgan, ручник larimiz tushirilgan. Ketdik. Rul g'ichirlaydimi debdi. Mana, hech qanaqa rul g'ichirlamaydi. Просто ustalarimiz bilmay yurgan ekan. Rulni moylaganda xato moylab yurgan ekan. Buni alohida ishlab, o'rganib, tekshirganmiz. Shundan keyin hamma nimalarimiz qolgan. Xudo xohlasa, mana, ko'rishimiz mumkin. Здания larimizni aylanib bemalol. Муравейni tortishi yomon emas. Так. Orqaga, oldinga bemalol harakatlanadi. Endi xudo xohlasa sementni yuklashga boramiz. Svarka seximizni ishga tushirish jarayoni ketyapti. Unumli foydalanishga harakat qildik, xudo xohlasa. Buni ventilyatorlarni ishlatib qo'yib buni. Ya Alloh. Hoppa. Gruntovka yo'llarda qanaqa harakatlanadi mana. Qurilishni ichiga kiramiz. Боковойlar ham чётко ko'rinar ekan. Orqani bemalol ko'rsatadi. Tushma. Xudo xohlasa, mana, qurilishimizga yetib keldik. Sementlarni sanab, yuklab o'z manzilini olib boramiz. Так, ручник lar tortdik. Xudo xohlasa. 10 xalta bosib, 10 xalta. Andicha bosmadida, bo'lmadi u. Davronbek Matizingni haydatdi. Ha? Matizingni haydatdi. Oldinda Husniddinni mindirib berasan. Так. 3 xalta. Так, 50 kilogramm qoplarimiz har bittasi. Endi sement hamma biladi. Плюс минус 51 shunday ham chiqishi mumkin. 5. 10 bo'ldimi? Yo'q. Endi xudo xohlasa yuk bosgandan keyin alohida jihati bor, пониженный tortib keyin harakatlanish kerak. Shu joyini alohida e'tiborga olib qo'yishini so'raymiz. Пониженный скорость da tortgandan keyin yukni bemalol tortadi и akkumulyatorga umuman zarar bermasdan harakatlanadi. Xudo xohlasa ketdik. Ya Alloh. Jonivor yuk bosilgandan keyin sekin toshbaqaday harakatlanishni boshladi mana. Xudo xohlasa bir aylanib kelamiz. Bir aylanib kelib yana ustiga груз bosamiz. Nasib qilsa. Operator janoblari uchun endi Matiz olib keldik, Matiz. To'liq sizlarga endi obunachilarimizga to'liq ko'rsatish uchun bu videoni olyapmiz. Mototsiklimiz, labochamiz A1 kategoriyada harakatlanadi, 50 km tezlikkacha A1 kategoriyada harakatlanadi. Mana ko'rishimiz mumkin, bemalol sekin. Faqat bitta no degan joyi bor. Bu endi электронный bo'lgandan keyin yukni bosganingizdan keyin sekin harakatlanadi. Ну, lekin bu ham bo'ladi, o'z manziliga tez harakatlanib yetadi, xudo xohlasa, nasib etsa. Og'alar, endi A1 kategoriya qanaqa desangiz, A1 kategoriya uchun o'qish shart emas, o'qish kerak emas. Uning uchun borasiz, testni pulini to'lab test topshirasiz. 20 ta savoldan 16 tasiga javob bersangiz, to'liq bemalol A1 kategoriya sizga bosib beradi. Prava uchun o'qish talab qilinmaydi A1 kategoriya uchun. Mana mototsikl labochamiz o'zini erkin tutmoqda, xudo xohlasa bir aylanib kelamiz, yana ustiga yuk bosib ko'ramiz. Yana necha qap sementi bo'lsa shuni bosib ko'ramiz. Lekin tortishlari yomon emas, kuchi yomon emas. Bemalol mana 500 kilogramm uchun mo'ljallangan 500 kilogrammni o'ynab kulib bemalol tortyapti. Og'alar, endi xudo xohlasa shu videomiz 1000 ta like jiynasa, siz uchun to'liq 500 kilogramm yuk bilan necha kilometr harakatlanishi uchun video olib beramiz. Yuk bilan hech kim O'zbekistonda video olmagan. Shu videoni olishga harakat qilamiz. Mana gruntovka yo'llar bemalol harakatlanyapmiz. Labochamiz xudo xohlasa xalq kutganidek ishonchni oqlayapti. Xudo xohlasa yomon emas. Bu tepada ventilyatorni kullerni ishlatib qo'yganmiz. Shamol berishi yomon emas. Skvoznak bo'ladi ekan. Bu yog'ini ham oynasini ochib qo'ying ozroq. Hoppa. Vo. Skvoznak yomon emas. Pul topaman deysizmi, harakat qilaman deysizmi, bemalol mana ko'rishingiz mumkin, bemalol harakatlansa bo'ladi. Xudo xohlasa где-то yuryapmiz, mana hali bitta ham zaryad tashlagani yo'q. Xudo xohlasa uyaltirmasdan bemalol 60 kilometrdan 80 kilometrgacha yo'l bosyapti deyapti. Olgan klientlarimiz 80 kilometr yuryapman, normalniy chiqdi deyapti. Xudo xohlasa uyaltirmasdan yana davom qilamiz. Nasib bo'lsa harakatda davom etamiz. Gruntovka yo'llarda o'zini tutish yomon emas. 500 kilogramm yuk bilan bemalol harakatlanadi. Endi hozir yana ustiga maksimal yuk bosishga harakat qilib ko'ramiz. Yana yukni ustini to'ldiramiz. Lyukni borib kelishi qiziq g'ichirlar ekan, endi borib kelib, lekin sal lyuk uchun Anavi bo'lar ekan, noqulaylik ovoz chiqar ekan. Xudo xohlasa yana hozir Laboda 1 tonna yuk keldi, qarang. Hozir shuning yoniga borib, yana ustini bizlar ham 1 tonna yuk to'ldiramiz nasib bo'lsa. Tek lavo bilan solishtirib ham yuborib endi namesta joyida. İçinde yük tushirib Yanına olib kel. Olib kel yanına. Lavoning ukasini. Furaning aqtig'i Lavoning ukasi bu. Bu yanına olib kel buni yerga. Tushirmay qo'ysin, ichine yuklab beramiz. Olib kel. Yaxshi, yaxshi kelsang, zvezda qilaman seni. YouTube'ga chiqaraman, YouTube'ga. Yanına olib kelib qo'y. Ene. Bung bo'ladi. Ekrandan rasmga tushirib shu turishini. Chiroyli qilib-pa. Ukajon qalay? Harma? Hammasi yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Mana ko'rishimiz mumkin, Labo bilan bo'ylari почти teng ekan. Faqat yeni, endi buning yeni 1.10 hisoblanadi. Laboniki 1.30 barcha. Adashmasam. Laboning ukasi bu. Balonlarning turishini qarang aka endi. Ha? Shuni aytaman, na место, ha? Ishlayveraveramiz, ha? Kadr, kadr deydi, oyog'imning ostidan chiqadi kadr deymi? Shunday. Молодец, zo'r. Ana Laboning yugini bosib ko'ramiz. 1 tonna bosib keldingmi? 1 tonna bosib ko'ramiz hozir. Bo'ldi uka, rahmat. Haydayver. Endi Labo bilan tenglashtira olmaymiz, lekin ukasida. Deysanmi mashinangni? Yana rahmat. 46 aytdim-ku, yetmayman. Ha? Yana 20 olib qayt. Havo. Olib kelaver, tushirib qo'yadi o'zi. Rahmat uka. Yaxshi. Ya Allah. Yo'q, yo'q. Ya. Rahmat. Tak, endi. Oh. Так. Сказал бедняк. Nesib qilsa ochmay to'g'ri bosolmaysanmi? To'g'ri bosaman ustini ochmay. Davron yuklashver. Hop. Tak, 11 bo'ldimi? 11. Qani, kel. Bu yoqdan kel. 12. 13. 14. 15. 750 kilo oldi. Bo'lami ya? Ya, bo'lmaydi. Oldina bos bu yana, oldina, bu yana. 50ni. 17. Qaysi yoqqa? Bu yoqqa tushirib beramiz, surat olib. Shu yoqdami? Bo'ldi. 19. Hali 20. 20 kiloga ko'rishimiz mumkin, resorimiz полный javob beradi 20 qopqa 1 tonna. Endi buning грузоподъемности 500 kilogramm. Lavodan 500 kilo tortadida, lekin 1 tonna bosadi. Endi bismillah deb test qilib ko'ramiz endi. Lekin ballonga dam berish kerak ekan. Ballonning dami pasaydi. Demak, birinchi ballonlarni test qilib, keyin 1 tonna yuk bosishni maslahat beramiz. Xudo xolasa, mana uyaltirmasdan harakatni boshladik. 1 tonnani ham bemalol tortadi. Nasib bo'lsa, o'zining manzilina yetkazamiz. Yana bir krug aylanib qaytamiz. Yana bir krug. 1 tonna bilan ham yurishini ko'rsating oxirinacha. Nasib. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz yuk bilan. Qancha tortadi, qancha yuradi. Xalqimiz o'zi baho beradi endi texnikani olgandan keyin haydab ko'rib, boshqa etib nasib qilsa ketdik. Yurishlari cho'tki. Jonivor mana o'ynab, toshbaqaday, qayiqda yuradi ekan, qayiqday. Qayiq esimga tushib ketdi, qayiqda harakatlanganimiz. Gruntovka yo'llarda qayiqday mana shunaqasidan o'ynayveradi. Ağalar, kommentlarda o'z fikringizni yozib o'ting. Har bir komment biz uchun muhim. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qildik. Mana 1 tonna bilan ham bemalol harakatlanyotir. Hech qanaqa bir boshqacha qiynalayotgan ya to'xtab qolayotgan joyi yo'q. 500 kilogram, lekin 1 tonna yukni bemalol tortyapti. Ko'rishimiz mumkin, agar ballonlarni usilit qilsak, 1 tonnani ham bemalol tortadi, lekin bu hozir 500 kilogramga mo'ljallangan yumshoq ballon qo'yilgan bu labochamizga. 155 70 R12 ballonlar qo'yilgan. Laboning original ballonlari bilan bir xil, lekin yumshoq variantda ballon 500 kilogram yuk uchun mo'ljallangan bu ballonimiz. Lekin 1 tonna yuk uchun emas. Mana labomiz yana harakatda. Bemalol harakatlanyapti. Yuk bosilgandan keyin shovqin ham yo'q bo'ladigan ancha. Gaz bossam tortaman deyapti. Endi oldimizda mashina bor. Quvib o'tib ketsam nima bo'lar ekan? Tak, tormozli emas, yo'l beramiz. Telefonimiz ham kelib qoldi. Endi uzr so'raymiz, hozir qaytib chiqamiz. Lekin yurishlari yomon emas. Bemalol tortaman deyapti. Tekis yo'lda bemalol qattiq haydasa ham bo'ladi, lekin endi mana bunaqa gruntovka yo'llarda unaqa haydashni maslahat bermaymiz, chunki labochamiz 500 kilogram yukka mo'ljallangan. 1 tonna yukni ham lekin bemalol tortadi ko'rganingizdek. Xullas, harakatda emas. Harakatdamiz. Xudo xolasa o'zini uyaltirmasdan tutyotir. Yomon emas, kutgan natijamizni beryotir texnikamiz. Xalq kutgan ishonchni polniy chiqaryapmiz. Nasib qilsa bundan ham yaxshi variantlarni taxlashga, xalqqa taqdim etishga harakat qilamiz. Jayhun Motorsni kuzatib boring. Like, podpiska bosishni unutmang ağalar. Lekin bir o'zing Haydasang bo'ladi ekan, нормальный shamol, сквозняк. Bemalol harakatlanyapmiz. Texnikamizning kuchi ham yo'q emas. Mana yana bir круг aylanib keldik. 1 tonna yuk bilan ham bemalol harakatlanyotir. Xudo xolasa, Xudo xolasa, nasib. Mana kichkina подъём chamiz bor ekan. Chiqib ko'rsatamiz подъём chaga. Oh! Mana подъём ga ham bemalol tormozlarni ham bemalol 1 tonna tormozni ham bemalol ushlaydi, chunki to'rtta ballonda suport tormozlar qo'yilgan. To'rtta ballon tormoz ushlaydi. Faqat orqaga emas, to'rtta ballonga ham qo'yilgan. Mana 1 tonna yuk o'zidan ikki barobar yukni bemalol подъём da ham tormoz ushlaydi. Marhamat, ko'rish mumkin. Endi Xudo xolasa basamiz orqaga. Opa! Ag'alar, qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qildik. Og'irliging necha kilo? Og'irligim 65 kilo. 65, men 85. 140 kiloman shunda yana. 140 kilo yuk bilan bemalol harakatlanyaptir. Mana ko'rishingiz mumkin, подъём larga ham bemalol chiqib, harakatlanib, 1 tonna yukni bemalol tortadir. Endi ustalarimizga beramiz yukni, Xudo xolasa. Qayerga tushirasizlar? Buni eng zo'r yerlari bor bu texnikamizning. 1.10 bo'lgandan keyin любой joyga kirib harakatlana oladi. Ana shu bilan Xudo xolasa ventilyatorni o'chirdik. Ag'alar, qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qildik. Xato kamchiliklar o'tgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Like, komment bosishni unutmang. Quyidagi telefon nomerlarga telefon qiling. Albatta siz bilan bog'lanamiz. Onlayn savdo sizga ham qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bepul. Sog'-omon bo'ling. Alloh taolo ishlaringizga baraka bersin. Xudo xolasa keyingi videolarimizda 1000 ta layk jiynasa, 1 tonna yuk bilan necha kilometr yuradigan, to'liq bir zaryad bilan to'liq yuradigan ko'rsatib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xato kamchiliklar o'tgan bo'lsa, uzr so'raymiz.